oxirgi ishtirokchimiz bu management jamoasi. Marhamat, management fakulteti. Demak, rahmat deymiz. Endi ballar bilan tanishib olamiz. Zootexniya jamoasiga marhamat, qo'yilgan ballar. Hamma baho 5 aziz do'stlar. Keyingi jamoamiz. Veterinariya jamoasiga qo'yilgan ballar. Hammasi 5. Barchasi 5lik. Mexanizatsiya jamoasiga qo'yilgan ballar. 4lik ballari. Rahmat deymiz. Agronomiyaga qo'yilgan ballar, marhamat. Barchasi 4lik ballari. Demak, hamda oxirgi management jamoasiga qo'yilgan ballar. Barchasi 5lik ballari. Tabriklaymiz. Biz keyingi shartga o'tamiz. Keyingi shartimiz bu parodiya sharti. Ishtirokchilarimiz bu yilning ramzi bo'lgan xorozni parodiya sifatida ijro etib berishlari kerak bo'ladi. Veterinariya jamoasi, marhamat. Boshladik. Rahmat deymiz. Keyingi jamoa mexanizatsiya jamoasi. Demak, rahmat deymiz. Keyingi ishtirokchimiz agronomiyadan chorlab qolamiz, marhamat. Rahmat deymiz. Ishtirokchilarimiz albatta bu yilning ramzi bo'lgan xorozlar obraziga kirib berishmoqda. Davom ettiramiz. Keyingi ishtirokchilarimiz management jamoasidan bir vakil, marhamat. Deymiz. Hamda oxirgi jamoasi vakili zootexnika jamoasidan bitta xoraz chiqadi hozir. Marhamat. Bak, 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 bak. Rahmat deymiz. Biz barcha xorozlarimizning chiqishlarini tomosha qildik. Endi ijozat berasizlar, davraga hozirgina xoroz timsoliga kirgan barcha ishtirokchilarni taklif etamiz. Barcha jamoaning bittadan ishtirokchisini. Marhamat. Endi esa sizlar ko'rishingiz kerak bo'ladi, kim asl xoroz. Ko'rsatamiz hammamiz birgalikda xorozni. Marhamat, DJ ketdik. Stop, stop deymiz. Rahmat. Rahmat. Endi ishtirokchilarimiz bir safda turishadi. Biz esa hakamlar hay'ati a'zolariga ballar uchun yuzlanamiz. Marhamat. Demak, birinchi jamoa veterinariya jamoasi bir qadam oldinga hamda baholaringiz. Veterinariya jamoasiga 3 3 3 3 baho. Rahmat. Keyingi jamoamiz mexanizatsiya jamoasi 3 4 4 4. Rahmat. Keyingi agronomiya jamoasi, marhamat. Agronomiya 3 2 3 3. Hamda demak management jamoasi, management 4 3 4 4. Hamda oxirgi jamoa zootexniya jamoasiga qo'yilgan ballar 4 4 3 4 baholar. Rahmat. Jamoalarga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz. Keyingi shartga tayyorgarlik ko'rishlari uchun ularni sahna ortiga taklif etib qolamiz. Qadrli teletomoshabinlar hamda aziz mehmonlar, bu shartda ishtirokchilarimiz
qiziqarli voqealarni satira uslubida namoyish etib berishlari kerak bo'ladi. Ushbu shartda yumor orqali hayotda uchraydigan ayrim achinarli voqealarni, nohaqliklarni ko'rsatishlari ham mumkin. Demak, shu jihatlarga e'tibor qaratamiz va sahnaga biz ilk ish jamoani taklif etamiz. Demak, kutib oling, mexanizatsiya jamoasi. Marhamat. Dada, tabriklang, men o'qishga kirdim. Ya, tabriklayman o'g'lim. Dada, men o'qishga kirdim. Ya, tabriklayman o'g'lim. Dada, men kontraktga kirdim. Voy o'g'lim, men ham kiribman-ku. Ya, assalomu alaykum domla, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Domla, bir iltimos bilan kelodim. Kam bo'lsa ham mana shu domla bahomni qo'yib bersangiz, mana shu 100 mingni oling domla. Shuni qo'yib bering domla bahomni. Iltimos. 100 ming pul? Ol, nimaga qarab o'tiribsan? Olsang-chi. Sen bu pulni olmasliging kerak. Axir sen va'da bergan eding. Sen olma bu pulni, qaytarib ber. Ha, domlo, qaytarib berdingiz. Agar kamlit qilayotgan bo'lsa, mana 200 ming so'm domlo, 200 ming. 200 ming, og'zingni ochma, xotiningga narsa olib berasan, oying. Sen olmasliging kerak bu pulni. Sen axir va'da bergan eding. Talabalarning halol bahosini qo'yaman degan eding-ku. Qaytarib ber, olma. Domlo, bu ham domlo. Ha, bo'ldi, domlo, tushundim. Agar kamlik qilayotgan bo'lsa, domlo, mana guruhning puli 5 million so'm domlo, 5 million. 5 million naqd pul? Hozir hammasi plastikda. O, mashina olasan, garang, anqayma. Ha, olsang-chi, hozir bironta kep qoladi u. Alo, qaydasan-e? Men bugun uchrashuvga chiqa olmayman, vaqtim yo'q. Har doim shunday qilasan, ha. Mayli. U bilan ku bu bilan yuraging hamma bilan u bilan ku bu bilan yuraging rahmat u bilan ku bu bilan yuraging hamma bilan ya rahmat u bilan ku bu bilan yuraging hamma bilan azizim men hazırlashdim keldim bor qochma ishlayapman u bilan ku bu bilan Tasavvur ko'ring. Ahad Qayyum Alisher Navoiyning Hamsasini o'qimoqda. Endi tasavvur ko'ring, Alisher Navoiy Ahad Qayyumning kitobini o'qiganda qanday bo'lardi? Super qaynona hamda super kelin. Kelin. Labay oyjon. Super osh. Xo'p bo'ladi oyjon. Kelin. Labay oyjon. Super manti. Xo'p bo'ladi oyjon. Kelin. Labay oyjon. Super somsa. Super osh, super manti. Mash sherimga kelib ketding, mash sherimga. To'ymay o'lgur. Shuncha ovqatni yeganda cho'chqa ham bo'ki bo'lgan bo'lardi. Yeb to'ymas kampir. Lekin jonimga tegib ketding. Lekin afsuski bularning bari kelinning xayolida bo'lmoqda edi. Kelin. Xo'p bo'ladi ajon. Kep qolinglar, mana Alijonni 7 xil, 6 xil shashliklari bor. Kuskavoy, molti hammasi kep qolinglar, mana Alijonning shashliklaridan kep qolinglar. Ey, nima qilib qo'yding sen? Nima qildim? Sen menga bergan eshaging o'lib qoldi-ku. Yo'g'e. Kep qolinglar, mana Alijonni 7 xil shashliklari bor. Kep qolinglar. Komediya yo'nalishini
devam ettirişten aldığın avval uşbu cemaage koyulgen ballarını birgelikte koramaz. Demek tort, barçası tortik balları. Keyingi iştirakçılarımızla manaşo sahnamızga çolak olamız. Kutubaning agronomiya cemaası. Marhamat. Marhamat. Anak zavod, bulvar, gum, seliski. İştihon, bulungur. Bola digenler var mı? Ha? Ben konduktör mü anaka? Ne bakıyor musun bu? Valla okam getir bunu. Ha? Yo. Tuhta. Yana bir kişi yetişme yaptı bir kişi. Bir ama yetişme yaptı. Bir de konduktör yetişme yaptı. Tuhta o zaman. Bu ya yüz tanış konu yaptı. Bilmedim o zaman. O zaman bilmiyorum. Tuhta. Joylaringda tur, hozir men qidirib. Yo, o'xshamaydi. Ye! Bu anu. To'xta anu ku. Ha, to'xta, to'xta. Bitta. Ana shu borku bu aytganida shu yoshi kattalar ham buni bir tane şu Dagbitski degende yoş katılan şu ne böyle de ilhomlanardı bu ovozu ki ne olanlardı bu orada bana bir de ha selfie kim bir de ayet edin bir de hama yığla bir borsun bir yerde özü bir de opera Gumbul var ooo kurdun abi bana akıcım bana sizge hareket havas kılıp 52-ci avtobusga kirdim. Manam xudo xolasa sizdek bironta guruh ochaman. Rahmat. Agronomiya fakulteti jamoasiga qo'yilgan ballar. 2 2 2 3 2 2. Keyingi ishtirokchilarimiz kutib oling, management. O'zligan lutfilar barcha-barchaga deymiz. Assalomu alaykum. Come on! Mana hayot kamaydi shartimizni ham boshladik. Qani olg'a bola ketdi. Bizda ilk sahna ko'rinishi do'kondagi g'alati bir holat. Assalomu alaykum. Salom. Sizda falafan bormi, falafan? Falafan? Ha, falafan bering. Nima u? Falafan, bak ok falafan, kola falafan, kuk falafan. Yok bizde falafan yok. Ake falafan bireyim. Bari. Falafan bireyim. Yok falafan. Hop. İkinci gün. Assalamu aleyküm. Salam. Aygin falafan bu mu aygin falafan? Uke bizde falafan yok. Falafan bireyim ake aygin falafan. Ey günden beri boşumda kotru vardı. Yana bir madde falafan soruyduken bu sen boşluğunu maşı mal tabi bile çok taşıyım ben. Hop. Üçüncü kol. Assalamu aleyküm. Salam. Mal tabi var mı? Yo mal tabi. O zaman falafan biri. Assalamu aleyküm Domla, yaşımızsınız, yaşımızsınız. Bana ıntıhan'a kelim de Domla. Şunu siz bana 5 koyun. Lüp boy savalizge cevap verin. Bıptı bana kara, İbrahimov. Bana sigir bor ha? Bor. Süt biradı, güç biradı, doğru mu? Biradı. Bana bu tavuk nime biradı? Tavuk tuhum biradı. Yakşı, yana nime biradı? Tuhum da içindeki okunu biradı. Yana nime biradı? İçindeki sarıkını biradı. Yana nime biradı? Puç okunu biradı. Bana kara, İbrahimov. Bu dadan üzeri yotkanına boşun tayıge nime koyup yotadı? Oyun mu koyup yotarlar? Oyun bu masacı? Koşlu halanı koyup attın. Koşlu halanı mı bu masacı? Koşlu halanı bu masacı, dadam öyle bulmaydı. İbrahimov, ben sana yana imkan et bir hemen. Ben şu babam hulutken de boşun teyge nama koyup attı? Yastık. Ana, uçu yastıkta bir ürsen nama çıkardı? Çan çıkardı. Yana bir ürsen nama çıkardı? Burger, kena, bit, maşı. Uçak yastıkta yurtup, buzup taşırsan nama çıkardı? Pat çıkardı. Ana gördün mü? Tavuk yana nama verirken? Tuhum. Bari. Assalamu aleyküm, demokşu musun?
Xo'sh, xizmat nima kelyapti? Kasal bo'lib qoldingizmi? Ha! Qayeringiz og'riyapti? Nima bezovta qilyapti? Quloqingiz og'riyaptimi? Qo'lingiz og'riyaptimi? Qo'ltig'ingiz og'riyaptimi? Ha, qo'shiq aytolmayapsizmi? Ha! Yo, mana bugun vaqtim yo'q, boshqa safar keling. Men payshanbaga kelmoqchimisiz? Ha! Bu masa yu. Yo'q olayman. Voy balam, shu sen o'lguncha mana men otang o'lsam bo'lmasmidi? Voy balam! Shu sen o'lguncha mana shu otang o'lsa bo'lmasmidi? O'lgan mani bolam bo'lsa, sanlar nega yig'layapsizlar? O'lgan bola sizniki, boqqan biz talabalar-ku. Bolam, yurasanmi? Ha, ota yuramiz. Keling. Ota qayoqqa hayday? Hayda! Hop. Xo'p. Ota qayoqqa borasiz? Qayoqqa hayday? Qayoqqa haydayapsan? Ola o'ng yakin chapga hayda. Xo'p. Menga qara. Ha? O'z muzika buzgang bormi? Bor. Voy. Kira ogli. Mana roqqa ishlayapman. Kira ogli. Ua, ana. Bo'larkan. Ota qayoqqa tushasiz? Ota qayoqqa? Qayoqqa haydayapsan? Bo'la tushaman, to'xtatsanglar, o'tib ketding. Hop. Bo'ldi. Ha, bizda qancha bo'ldi endi? Ha, ota yoshingiz ulug', endi ko'ngildan chiqarib biror narsa beravering. Ha, rahmat. Ilohomin. Hakamlar hay'ati a'zolari tomonidan qo'yilgan ballar. Barchasi 5lik ballari. Marhamat, keyingi jamoa. Keyingi jamoa kutib oling, zootexnika jamoasi. Marhamat. Ajablanmang azizlar. Biz tepadan qaraganda gulga o'xshab o'tiribmiz. Dadasi. Ha. Anu, menga bergan puliz bor-u. Ha. Shuni hammasini ishlatib qo'ydim-da. Ha, mayli, chiqsi yo'q. Nima? Ha. Aytganingda berardim. Sal so'rash. To'xta, 500 so'm bolam, 500 so'm. 500 so'm. Shu payt shartmi xola? Ha, shart. Shoshma. To'xta, bolam, kirmaysanmi? Ey, endi shart emas. Xola, nech pul? Nima nech pul? Ha, bizda bepul. Hum tere bin ab reh nahi sakte, tere bina kya wajood mera. Hum tere bin ab reh nahi sakte, tere bina kya wajood mera. Tujhse juda agar ho jaan to khud se
Aka, oxiri siz mi? Ha, ha, oxiri. O'tib ketsam bo'lmaydimi bir? Yo'q, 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 bo'lmaydi. Oh. Zootexnika jamoasi edi. Hamda zootexnika qo'yilgan ballar necha? 4 3 4 4. Davom etamiz hamda mana shu oxirgi komediya shartining oxirgi qatnashchilari. Kutib olinglar, veterinariya jamoasi. Marhamat. Alo. Assalomu alaykum. Ha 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 men. Uni orqasidan klizma qilib yuboring. Ha, og'zidan ozgina yog' ichirib yuboring. Ha. Ha, ha, ha. Ha, xo'p. Ha, klizma qilamiz, xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, keling. Doktor. Bitta ko'rib qo'ying, bezovta qilyapti. Hozir. Yaxshi. Bola urayapti. To'xtang, engashing. Yana. Yo, bismillah rahmon rahim. Voy, nima qilasiz? Men doktorni o'rtog'i bo'laman, men vet vrachman. Bizlarda shunday tekshirishadi. Vay, oke, surlilar sal siqishinglar o'rta bo'sh, oke, jon sal surlishinglar, oke, siqishinglar. Sal surlishinglar, oke. Xuddi shu holat Samarqandni konduktorlarida. Mana Shoqzinda yangi bozor avashnoy kaftarxona. Aka jon sal sal surlishing, qaysi siqishinglar o'rta bo'sh, qay aka? Q harfini k deb talaffuz qiluvchi Xorazm shevasida qanday nomlanadi? Ova? Aga o'rta bo'sh, qay? Sal sal. Kusuluzinglar, kusuluzinglar, qala kusuluzinglar. Men sizni sevamanda. Pul bering. Nima bering? Pul bering. Va men pulni qaydan olaman? Sadir aka, pul bering. Va men qaydan olaman? Oyingdan so'ra. So'radim. Voy. Nima dedilar? Dadangdan so'ra dedilar. Unda dadangdan so'ra. Dadam utta o'yna beramiz dedilar. Nima dedilar? O'rta o'yna beramiz dedilar. Çalsam duha otirib gapirat deylangma. Ni hau gapirmayman. Hayma. Shomanam bilan veterinariya o'z chiqishlarini yakunlaydi. Hali bizlar kelamiz, qaytadan uchrashamiz. O'kajon assam dabki. Mana qadrli muxlislar, aziz tomoshabinlar, so'nggi jamoamizning ham chiqishlarini tomosha qildik. Endi yana bir kere biz hakamlar hay'ati a'zolariga yuzlanamiz. Ushbu jamoa uchun qo'yilgan ballar. 4 3 4 4 ballari. Barcha televideniya sohasida, radio sohasida bugungi barcha ommaviy axborot vositalarida bo'lgani kabi reklamaning o'rni alohida. Shu bois biz davramizga jamoalarni ushbu shartga taklif etib qolamiz. Marhamat. Reklama uchun nimani tavsiya qilamiz? Mana shu ishtirokchilar reklama qilishsin. Achki. Ko'zoynak, demak, reklama qilamiz. 1 daqiqa vaqt o'ylash uchun ajratiladi. Vaqt tugadi. Ishtirokchilarimiz tayyormi? Bu achki ko'zni quyoshdan asraydi.
bu açki ko'zni kesmasligi uchun, yara qilmasligi uchun mana pastda himoya qatlami mavjud. Bu quyoshda yaxshi yordam beradi. Rahmat, salomat bo'linglar. Rahmat. Bu agronomiya fakulteti jamoasidan vakil edi. Endi esa management jamoasini taklif etamiz. Efirda reklama. Sizning ko'zingiz g'ilayligidan siz uyalyapsizmi? Sizning ko'zingiz har xil qizlarga qarayaptimi? Sizning ko'zingiz tepaga qarab pastga qaramayaptimi? Sizning ko'zingiz daltonik bo'lib hech narsani ko'ra olmayapsizmi? Unda o'zbegim achkilari, o'zbegim ko'zoynaklari ishonchli, sifatli va innovatsion. Chiroyli qarsaklar. Rahmat. Endi esa Zootexnia jamoasini davraga taklif etamiz. Mana biz qishloq xo'jaligi institutida o'qiymiz. Siz mol sog'olmayapsizmi? Siz ekin tekin qila olmayapsizmi? Siz mol davolamayapsizmi? Siz moshin tozalolmayapsizmi? Unda qishloq achkisidan to'qing va mikroblarni hammasini ko'rib qolasiz va moylar qolmaydi. Marhamat. Rahmat. Endi esa veterinariya jamoasi vakillarini taklif etamiz. Assalomu alaykum ukajon. Nimani reklama qilyapsizlar? Aka bu achki, achkiga ko'rsa parakning qonni tomizdirgan. Bir taqib ko'ring aka shuni. Qoni qoni meni qo'lim emas, katta katta ustalar qo'li, bismillahir rahmon. Voy bo! Akalar, üstü başlarınız, kim ağızlar oldu ben sizlerden? Mekanizasiya jamoasi vakillarini davraga taklif etamiz. Ana endi ishga tushamiz. O'zimizga keraksiz narsalarni suratga olib, kerakli narsalarni o'zimizga qaytarib olamiz. Rahmat. Mana shu jamoalarimizning chiqishlari edi. Reklama sharti bo'yicha. Endi bizlar odatga ko'ra hakamlar hay'ati a'zolariga yuzlanamiz. Demak, agronomiya fakulteti jamoasi uchun qo'yilgan ballar 2 2 2 barchasi 2. Management jamoasi uchun qo'yilgan ballar 5 5 5 3. Zootexnia jamoasi uchun qo'yilgan ballar 4 4 4 4. Barchasi 4 lik. Va veterinariya jamoasi uchun qo'yilgan ballar 4 4 4. Barchasi 4 lik ballari. Mexanizatsiya ballari, marhamat. 3 4 3 hamda 2. Mexanizatsiya jamoasi uchun qo'yilgan ballar edi. Marhamat, endi jamoalarga ruxsat beramiz. Hakamlar hay'ati a'zolariga vaqt beramiz ballarni hisoblab, bizga natijalarni e'lon qilishlari uchun. Demak, hakamlar hay'ati a'zolari ballarni e'lon qilish uchun tayyor. Biz hakamlar hay'ati a'zolariga yuzlanamiz. Barcha ballarni e'lon qilish uchun Samarqand qishloq xo'jaligi instituti ma'naviyat bo'lim boshlig'i Shohrat Namozov. Bu yerda chiqishlar juda ham ajoyib bo'ldi, lekin vaqtga e'tibor qilish juda ham o'tib ketish jarayonlari yuzaga keldi. Bu loyihani kelgusi faoliyatiga zafarlar tilaymiz. Biz hakamlar hay'ati kelishgan holatda bu yerda quyidagi ballarni nima qildik? Agronomiya fakulteti 58 ball. Mexanizatsiya fakulteti 70 ball. Veterinariya fakulteti 78 ball. Va menejment fakulteti 84 ball deb e'lon qilindi. Va oxirgisi
Zootexniya va qorako'rchilik fakultetimiz 88 ball bilan rahmat e'tiborlaringiz uchun. Ushbu saralash bosqichida oliygohlar o'rtasida o'tkazilayotgan saralash bosqichida Samarqand qishloq xo'jaligi institutidan chiqqan vakillarimiz bular Zootexniya fakulteti jamoasi. Marhamat, bir qadam oldinga taklif etamiz. Hamkorlarimiz bo'lmish Kamolot yoshlar ijtimoiy harakati Samarqand viloyat kengashi tomonidan sizlar uchun esdalik sovg'alari bor. Marhamat, davraga esdalik sovg'alarini olib chiqishlarini so'raymiz. Hamisha o'qishlaringizga omad tilaymiz. Kelgusi final bosqichida yaxshiroq tayyorgarlik ko'rasiz degan umiddamiz va o'z fakultetingizni, qolaversa o'z oliygohingizni yuqori darajada himoyalaysiz. Qadrli tomoshabinlar, mana bugun biz Samarqand davlat qishloq xo'jaligi instituti fakultetlari jamoalari orasidan final uchrashuvlariga ishtirok etadigan jamoani aniqlab oldik. Kelgusi saralash bosqichlari esa qolgan oliygohlarda davom ettiriladi va barchangizni kelgusi dasturlarda kutib qolamiz. Xayr, salomat bo'linglar. Keyingi efirda uchrashguncha xayr.